Bir necha yil oldin biz andijonlik bir guruh hoji akalarimiz hajga borishgan. Hajga borish namoz vaqtidan oldin o'qishga bitta bir hikoya, bir sizlarni kayfiyatinglarni ko'tarib qo'yay. Kechasi yetib bordik Makka Mukarramaga deydi, keyin umrani qilib keyin ihromdan chiqiladi-ku, ihromdan chiqib keyin dam olinadi, to'g'rimi? Umrani qildik, bomdod namozi bo'lmay turib mehmonxonaga kelib ihromdan chiqib damni oldik, keyin bomdodga turdik deydi. Ichimizda bir sherigimiz bor edi, unga tur namozga desa, men namoz o'qib bo'lganman, bomdodni o'qib bo'lganman debdi. Desa, yo tur, bomdod vaqti kirmasdan turib kelganmiz-ku, uxlayapmiz-ku, uxlayapsan-ku shundan beri. Ya men o'qimaganman deb quloq solmadi deydi. Keyin xo'p, o'ziga qo'ydik deydi. Keyin ertalab turganda nonushtaga sen bomdodni qazo qilding. Bomdodni o'qimasdan keluvdik-ku. Esingdan chiqib qoldimi desa, men o'qiganman-da debdi. Uyqusirab aytmadingmi desa, yo'q, esimda turib aytdim men. Qanaqasi bomdodni vaqti kirmay turib o'qiding desa, aytarmishki, men Allohga aytib qo'yganman dermish. Nima deb aytding desa, Parvardigor, yomon charchadim. O'zing ko'rib turibsan, uzoq yo'ldan keldim. Qancha tavof sa'ylar qildim. Shunga endi o'zing qabul qila qol. Men bir uxlasam qaytib tura olmayman, o'zing bilasan. Men Xudoga aytib qo'yganman dermish. O'shanaqa qilib vaqt kirmagan namozni o'qisa o'tmaydi ekan.